Hammaga salom. YouTube'da hozirgi kunda xuddi shunday turdagi shorts videolar millionlab prosmotr olmoqda va siz xuddi shunday videolarni telefoningiz orqali bepul sun'iy intellektlar bilan tayyorlab YouTube'ga joylab daromad qilishingiz mumkin. Bugun men sizlarga qanday qilib shunday videolar tayyorlashni noldan o'rgataman va promptlarni ham bepulga beraman. Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling va hammasini o'zingiz o'rganib oling. Tayyor bo'lsangiz videoga like bosing. Qani boshladik. Agarda siz hali ham YouTube'da Amerikan kanal ochmagan bo'lsangiz, siz katta pul yo'qotyapsiz. Chunki hozir YouTube'da kichik kanallar ham yaxshi daromad qilyapti. Lekin siz Amerikan kanalni noto'g'ri ochsangiz, u hech qachon rivojlanmaydi va daromadga chiqmaydi. Agarda siz shunday muammolarga duch kelishni istamasangiz, biz sizga professional Amerikan kanal ochib beramiz. Trenddagi daromadli yo'nalish tanlaymiz, unikal nom topamiz, sifatli banner avatarka tayyorlaymiz, Amerikan nomer bilan tasdiqlaymiz va eng muhimi, kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib professional so'zlab beramiz. Hamda sizni Amerikan YouTube bo'yicha yopiq Telegram kanalimizga qo'shamiz. Hoziroq YouTube kanal ochishga buyurtma berish uchun ekrandagi Telegram profilga Amerikan kanal so'zini yozing va biz sizga batafsil ma'lumot yuboramiz. Ushbu kanalga e'tiboringizni qarating do'stlar. Atigi 164 ta video bilan 3 million 700 mingdan ortiq obunachi to'plab qo'ygan va ushbu kanalning videolari millionlab ko'rishlar oladi, hattoki 100 millionlab. Xo'p do'stlar, hozir sizlarga qanday tayyorlashni o'rgataman. Birinchi o'rinda sizlarga prompt kerak bo'ladi. Aynan mana shu prompt do'stlar, bu promptni men Telegram kanalimda qoldiraman mana shu videodan keyin. Shuning uchun hozir opisaniyaga o'tib Telegram kanalimga o'tinglar va bemalol bepulga olishinglar mumkin ushbu promptni. Va obuna bo'lishni ham Telegram kanalimga unutmanglar. Xo'p, shunday qilib boshidan oxirigacha do'stlar ushbu promptni ko'chirib olamiz. Mana oxirigacha oldim. Ko'chiramiz va ChatGPT ga kiramiz. Sizlar telefonda bo'lasizlarmi, kompyuterdami farqi yo'q va sizlarga ChatGPT ni pullik versiyasi ham kerak emas. Ya'ni bepul versiyada bemalol ishlasanglar bo'ladi. Shunchaki do'stlar ushbu promptni yuborasizlar ChatGPT ga va ChatGPT sizlardan 4 ta narsani so'raydi. Mana shu 4 ta narsani kelinglar tarjima qilib ko'rsatib beraman. Mana o'zbekchaga tarjima qildim. Birinchi so'rayotgan narsasi asosiy konfet turi nima? Ya'ni qanday konfet bo'lsin deyapti. Ikkinchisi konfet rangi qanaqa bo'lsin deyapti va uchinchisi og'iz va lablar uslubini tasvirlab bering deyapti va to'rtinchisi sizga biror bir tekstura yoki effekt kerakmi deyapti. Xo'p do'stlar, endi buni tarjimasini originalga qo'yamiz va mana bu yerdan o'zimizga keraklisini tanlashimiz mumkin. Mana har bitta savolni tagida variantlar beryapti bizga yoki o'zimiz ham yozishimiz mumkin. Buni farqi yo'q. Misol uchun men mana jellyni tanlayman birinchisiga. Bitta virgul qo'yaman. Bu yoqda masalan pink rangni belgilayman, pushti rang. Uchinchisiga esa do'stlar, masalan, kelinglar slow beatingni tanlaymiz. Mana shuni tanladim. Va to'rtinchisiga do'stlar, kelinglar, masalan, oxirgisini tanlaymiz. Oxirgisini tanladim, bo'ldi. Yuboramiz do'stlar ushbu 4 ta so'zni va ChatGPT bizga rasm uchun va video uchun promptlar yozib beradi. Xo'p, birinchi o'rinda mana image prompt bor bizda. Mana shu promptni ko'chirib olamiz va rasm tayyorlash uchun Flow saytiga o'tamiz. Mana do'stlar, Flow saytiga o'tdim. Pastdan mana shu joyga biz o'sha image promptimizni qo'yamiz va pastdagi mana videoga bosib, buni image ga o'zgartirib olamiz. Image ga qo'yamiz, 9x16 format, ikkita variant tayyorlaymiz. Nano Banana Pro da tursin, qolganini tanlash kerak emas. Va do'stlar, ushbu strelkaga bosamiz. Bizga Flow sayti ikkita rasm tayyorlab beradi va biz bulardan eng yaxshisini tanlab olamiz. Xo'p, mana ikkita bizga rasm tayyorlab berdi do'stlar. Bunda menimcha birinchisi sal to'g'riroq keladi, ya'ni sal bo'lsa ham bizga qarab turibdi. O'sha uchun do'stlar mana shu rasmni men tanlayman. Endi esa biz video tayyorlashimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Pastdan ushbu Nano Banana Pro ga bosamiz. Bu yoqdan videoga o'tkazamiz va do'stlar 9x16 format bizga bitta variant yetadi. Hamda do'stlar mana bu joydan biz plyusni bosishimiz kerak bo'ladi va bu yoqdan mana ikkinchi rasmimizni qo'shib olamiz. Xo'p, endi bizga video yaratish uchun prompt kerak. Promptni bizga ChatGPT yozib bergan. Mana o'sha video promptni do'stlar ko'chirib olamiz hamda Flow saytiga qaytib, ushbu joyga promptimizni qo'yamiz va strelkaga bosamiz. Tamom, ozgina kutsak bizning videomiz tayyor bo'ladi. Mana do'stlar, videomiz tayyor bo'ldi, ko'rishinglar mumkin.
Juda ham zo'r do'stlar. Endi biz bitta video tayyorlash uchun xuddi shunday videolardan bir nechta tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, bitta videoni qo'yib ko'rsatib beraman. Mana muzikasini o'chirib qo'yaman. Mana birinchi video ketyapti do'stlar. Va pastdan do'stlar xuddi shu o'sha shirinlikni emojisini qo'yib qo'yadi. Hammasi juda ham oson do'stlar. Endi esa ushbu videoni yuklab olish uchun biz mana bu 3 ta nuqtaga bosamiz va birinchi download project knopkasiga bosamiz. Mana do'stlar, qanday qilib ASMR videolarini tayyorlashni ham o'rganib oldingiz. Endi siz Amerikan YouTube kanal ochib, unga shunday videolarni joylab daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Agarda siz Amerikan YouTube kanal ochishni bilmasangiz va qanday qilib daromad qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizga Telegram orqali bog'lanib, YouTube kanal so'zini yozing va biz sizga o'zimiz Amerikan YouTube kanal ochib berib, qanday qilib daromad qilishni ham o'rgatamiz. Videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha